Kunlardan bir kun bir yigit donishmandning oldiga kelib, men Oksford universiteti magistriman. Garvard universiteti faxriy doktoriman. Dunyo falsafasi bo'yicha nomzodlik darajasiga, mantiq fani bo'yicha doktorlik darajasiga egaman. Bilimlarimda mabodo oq dog'lar qolgan bo'lsa, o'shalarni ham to'ldirish uchun sizdan biror narsa o'rganmoqchiman debdi. Shunda donishmand senga biror narsa o'rgatish befoyda debdi. Bunga javoban yigit befoydami yoki o'rgatishga ilmingiz yetishmaydimi debdi kulib. Mayli. Senga mantiq bo'yicha bitta savol beraman. Agar unga to'g'ri javob bersang, seni shogird sifatida 1-sinfga olaman debdi donishmand. Eshit o'g'lim. Mantiq bo'yicha savol. 2 kishi bir mo'ridan tushishdi. Birining beti qora bo'ldi, ikkinchisiniki esa toza. Qanaychi? Qaysi biri betini yuvgani boradi? Yigitni jahli chiqib, shu ham savolmi, shu ham mantiqmi? Axir buni omi odam ham biladi-ku, albatta beti qora bo'lganida. Yo'q. Sen adashding debdi donishmand. Mana, mantiqan o'ylab qara. Ikkalasi mo'ridan tushdi va bir-birini betiga qaradilar. Beti qora sherigini betiga qarasa u toza, o'zini ham betini toza deb o'ylaydi. Ikkinchisi esa sherigini betini qoraligini ko'rib, o'zini ham shunday deb o'ylab betini yuvgani boradi-da, beti tozasi boradi. Ha, bu tomonni o'ylamabman. Mayli, yana bir savol beringchi debdi yigit shashti tushib. Mayli, eshit, yana bitta mantiqiy savol debdi donishmand. 2 kishi bir mo'ridan tushishdi. Birining beti qora bo'ldi, ikkinchisiniki esa toza. Qanaychi? Qaysi biri betini yuvgani boradi? Voy, ustimdan kulyapsizmi? Hozir aniqlab oldik va albatta beti tozasida. Yo'q. Yana adashding debdi donishmand. Mana, o'zing mantiqan o'ylab qara. Beti toza inson sherigini betini ko'rib yuvingani boradi. Ikkinchisi esa o'zini ham betini qoraligini sezib, u ham yuvingani boradi. Ikkalasi ham yuvingani boradi. Ha, men yana bunisini o'ylamabman. Yana bitta savol mumkinmi debdi yigit sekingina. Mayli, eshit. 2 kishi bir mo'ridan tushishdi. Birining beti qora bo'ldi, ikkinchisiniki esa toza. Qanaychi? Qaysi biri betini yuvgani boradi? Axir aniqladik-ku, ikkalasi ham boradi-da debdi yigit asabiylashib. Yo'q. Yana topa olmading. Mantiqan o'ylamayapsan. Beti qorasi sherigini betini tozaligini ko'rib yuvgani bormaydi. Ikkinchisi esa bundan o'zining betini tozaligini bilib, u ham bormaydi. Demak, ikkalasi ham bormaydi. Xo'p, mayli, men yengildim deb taslim bo'pti professor, lekin men sizga shogird bo'lib o'rgatayotganingizni o'zlashtira olaman. Boshqa biror narsa so'rang debdi. Donishmand shunda 2 kishi mo'ridan bo'ldi, axir bildik-ku, mantiqan ikkalasi ham bormaydi-da. Yo'q, sen mantiqan adashding. Sening men hamma narsani bilaman degan fikring seni ko'r qilgan. Sen oddiy haqiqatni ko'rmayapsan. Sen ustozingni eshitmayapsan. Axir o'zing mantiqan o'ylab qara, qanday qilib bir mo'ridan tushgan 2 insonning birining beti toza, ikkinchisiniki qora bo'lishi mumkin. Ushbu savolning o'ziyoq mantiqsiz edi. Sen shunday mantiqsiz savollarga javob qidirsang, hayotingda mantiq qolmaydi. Sen boshidanoq xato yo'lda eding. O'rganish uchun keldingmi? O'rganishga tayyor bo'l. Asosni, maqsadni ko'zdan qochirma. Mantiqsiz, keraksiz narsani izidan quvma. To'la idishga suv quyib bo'lmaydi. Sen o'zingcha to'lasan. Senga bilim quyib bo'lmaydi, to'kilib ketadi. Sen avvalo idishingni bo'shat. Bilim olish uchun, o'rganish uchun tayyor bo'l. O'zingdan oldin ushbu yo'lni bosib o'tgan, sen bormoqchi bo'lgan manzilga borgan insonni eshitishni, uni so'zsiz qabul qilishni o'rgan. Xulosa o'zingizdan.